Mana shunday qilmoqchimidik siz? Shokir aka. Mana shunday qilmoqchi edi. Bunday emas. To'xta! O'yin qilmang. Ana, yana bitta. Mana. Bunday emas. Mana shunday qilmoqchi edi bu. Bunday emas. Bunday ikkitali bo'ladi-yu. He, uni ko'rmagansiz. Babichka, keyin Pastda ikkita ipchasi. Ipchasi. Uni ko'rmagan. Shundayda ikkita ipchasi bo'ladimi? Ha, u boladan qoldi. Bo'lmaydi u. Men uni Mana bunday edi, mana bunday edi, mana bunday edi. Hozir chiqarib beraman sizga, uydaman mana. Bo'ldi aka, boshlang. Yaxshi lekin. Qochsangiz qoching. Olyapmi? 1-1 dechi. 1-1. Eshitilyapti deysan? Eshitilyapti. 100%. 100%. Olib kelsin, olib kelsin. Sherbek jigar, cho'tam. Давай. Давай, давай, ha. Tabriklanglar, tabriklanglar. Bola olyapsan. Baxtli, ha? Baxt, faqat baxt. Baxt va taxt. Adushi baxt faqat do'stimga. O'zing video olyapsan, bu uchib ketadi ichida. Uchmaydi jigar. Saqlanib qo'y. 100%. Azim, To'yga tilaklarni. Hammasi. qanday o'tyapti? Rasmini kiygizasizlar ichida. His tuyg'ular zo'rmi? Mana jigrilar yozyapti bizga. Bida press bor deyapti akajonim, deya bu deyapti. Mana bu yerda sunnat to'yi ham bo'lyapti. Sizga kerakmi? Короче, boshlayverdim aka. Mana fazoga bu ham amakisi bo'ladi. Bu ta'limlar. Mana xolamiz. Ana shuni aytyapman, bizni chaqirmayapsizlar-ku. Mashina, Isming nima? Azizbek, ayt ismingni. Ayt. Ayt, videoga olyapti. Azizbek, ayt ismingni. Qildichi. Ismingni aytmaysanmi, Azizbek? Kulib turaman. Ha, Otash. Azimda kuyov jo'ra. Ketdikmi? Shundaymi? Gapi nima uyutib qotib qoldimi yo'g'osa? Nimani gapi? Yilg'am yo'q. Bugun kuyov jo'ralikda yaxshi olib borasanmi? Ha, yotirib qo'ymaysanmi? Nasib. Shu men ishim Xudoy madad bo'yicha. bersa, Da. oxirigacha boramiz. Shu men eshitganman-da, to'yda dedi, uylangan bolalar kuyov jo'ra bo'ladimi yo bo'lmaymi? Endi aslida uylanmagan bachalar bo'lsa kerak. Yig'sin deb bo'lsa. Yig'sin deb. Bilsam bilmadim endi. Bu Shohjahon ukamiz. Nima qilyapsan bu yerda? Asli bizni joyda egallagan. Amronxonday o'tirib olgan. Uni qarangiz, hamma tika turib olgan mana. Amronxonday o'tirib olgan. Mana ahronasi. Yana bittasi. Bu Max. Bu Aki. Hamkasb. Hamkasb, ha. Ahronada o'tirib olgan. Mana bratimiz. Kuyov bolani ayasi va dadasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizlar bu o'zimizni blogga videoga olyapmiz. Bir bolangizni bir ikki so'z bilan tabriklab qo'ysalaringiz. Tabriklaymiz. Sog' salomat bo'lsin. Shunday bo'lsin. Baxtli bo'lsin, nima deymiz? Uni o'ssin, qo'sha qarisin. Shu, shiorimiz shu, yaxshi ikov. Toy bolaga prezident bo'lsin, kattalar nasib qilsin, sog' qilsin, salomat qilsin. To'ylarimiz eson-omon o'tsin. Yoshlar baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Bola bo'lsin, qizi bo'lsin, o'zi bilan o'zi bo'lsin. Qarsaklar bo'lmabdi ekan. Ha, kuyovda akasi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Bizlar boshladik. Internetga chiqamiz ular. Gapiringlar, gapiringlar. No negativ. Aytinglar. Ya, bo'lar. Baxtli bo'lsin. Qo'shib yubordik o'rtada. Katta kuyov Bosib Katta kuyov rasm. Boya eshitdingmi? Boya yana kuyovsan. Salopon borini rasmga tushiryapti. Nima uni video fotosessiya qilyapti. Kechagansizlar. Uni kuyov qilib yuribdi. Ha, kuyov qilibdi. Toza bu nimasi bu? Albom qilyapti jo'rajon. Akasi. Akasi uni uchun albom. endi. Ha, Azimni yangi to'pilkasi. Seniki nima bu? Ha? Ha, Sherbek. Ey, nimaga shoshilyapsan? Qudag'aynikiga shoshyapti-da hamma. Bu yoqda qudalar suv qatib kutib o'tiribdi-da kelinlar. Unaqa emasmi? Ha, endi rasm tushish, video shunaqa narsalar bo'lyapti-da. Ya, shu yerda bular. Bu yoqda telefon qolibdi. Stream bo'lyapti. Bu yoqda. Ichkaridan buxondim. Chiqaman, jigar sostav shu. Yurmabman-da. Qarang, yaxshi. Az, sen Azim akangni tabriklamaysan? Qizga ham. Bo'ldi. Bo'ldi. Bunday so'z boyligim yo'q aka. Samimiy bo'lsa bo'ldi. Shunday Esda qoladi-da bu, tushunaysan? Uyalib qolma. Baxtli bo'lsin, bo'ldi. Pastga qarama, past Endi men bu bolaga qarayapman-da. Chiroyli tabriklardan Amir og'am. Chotki, chotki. Hammasi chotki. Azim akangni tabriklamaysan? Azim aka. Faqat shunday. Like. Like bosinglar, obuna bo'linglar demang, ha? Apparatlar yo'q beraman. Apparatlar yo'q beraman, kesadi hurmatli. Nima bu uyalayotgan bo'lib qolgan? Men shunday tuyulyapman. Hamma yo'q. Ay, mana ketishim kerak-ku. Tortimdan. Osofon. Xursandchilikdan hejon bo'lyapti hamma. Gena keldi, gena. Ne chiroyli bu bola kim? Ke, gena, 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 ke, ke, yo'qmi? Ke. Xotinkang nechi bular? Qanaqa chiqib Ke. Ha, soat nechi bo'ldi? Soat yana 1 soatimiz bor. Bemalol shoshilmay, hech kimni shoshiltirma. Ha. Jigar, sog'inishmaysan, xuddi birga yotib turganday. Yetib qo'yaverasan. Azim tabriklamaysan, jigar? Tek oldiga. Ha, sen hech ke. Bolalarni nima qilasan? Sen o'zing ke, jura. Yo'q, yoqda hech kim. Ha? Hamma kelgan yaxshi-da. Ha, ber. Sen ham uyalasan kamerada. Ha? Nima yo'q? Uyalmaysan? Yo'q. Bo'ldi. Nimani chaqiraman? Ha? Qani farmon? Sizni topolmadim. Asa, Ha, yaqindan qolma, uzoqdan qol. yaqindan chiroyli ko'rinar ekansan-da, jura uzoqdan. Yaqindan chiroyli ko'rinmaydi. Ha, davay, men uzoqdan olaman. Sen nima ish Ne nima? Sen ho'kizsan, Max. Yexlada. Otabekda, Otabekda. Otabekda oldim, Otabekda oldim. Azimga baxt, baxt berib, baxt. Nima nima? Aka, aka, e'tibor ber, hamma yig'layapti. Mana oldida atrof muhitda odamlar bo'lar ekan-ku, yig'layapti. Senchi? Tortinish yo'q. Qani menga bir his, qanday his bo'lar ekan? Menga mana shunday odam. Tushunasanmi? Тип o'zing bilganga. Bo'laganda Ha? uyalish hissi bo'lmasa kerak bu. Mana bugun Azimni tabriklab qo'yaylik shu joyga. Hamma tabriklab chiqdi. Xullas, jigarimizda mana shunday bir eng buyuk kunlardan biri, esda qoladigan kunlardan biri. Nima ham deymiz? Baxtli va taxtli bo'lishini xohlaymiz. Jigarimni baxtiga ko'z tegmasin. O'zimizga nimani tilasak, shu jigarimizga ham shuni tilaymiz. Mana. Eng so'z Siz boyligi So'z boyligi yetarlicha 100 tadan ziyod. 100 baraka. 100 baraka. Mandarin o'g'limga kissangga soldim. Yeding. Yedim. Yeding, ha? To'xta, to'xta, mana. To'xta, mana. Hop, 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 hop. Patinkani eshitdingmi? Ha? Eshitdingmi? Bo'ldi. Sherbek, qani Sherbek? Sherbek degan qo'yasan, bitta Azimda bir esdaligi uchun tabriklab qo'ymaysan? Xo'sh, tabriklayman. Bunday falshiviy tabriklama, bu sal uzoqroq tur, jura, sal uzoqroq. Birlik Chingiz. Operator sen endi. Bobosh, tabriklayman. O'zingni optingdan kelib O'zbekiston jaxtimdan sen uchun Turkiyadan keldim. Qayerdan? Ketyapsan. U qayerdan? Yo'q, kirish mumkin emas hozir. Ha? Urf odati bor-ku. Sen bu yaltirayapsan. Неге soat Sen ham uyalasan kamera. Bu ham uyalyapti. Seni topmay yotmaydi. Sen Kameradan. Urush qatroq urush. Gina keldi. Ha, bo'ldi, men Gina. meni aytib asabim. Men boshlayapti bir narsa deb. Sherik yo'q berdi. Nima Ertaga ko'rasan aka. Hamma narsa bo'lak, mana shu uydan qo'yamiz-ku. Ko'zini uzmay qarab o'tiradi mana shu odamlar. Shu kuni nima bo'ldi, nima bo'ldi? Ha, tashqarida bola olaman deyapman. Lekin Tushmagan bo'lar, xafa bo'ladi bizlar bo'lsa. ha, лучше u kim meni ko'zimga ko'rinsa, shu odamlarni olaman. Qanday? Ha? Xafa bo'lmang. Ya, xafa bo'lmaydi. Просто mana shu ko'zlar, mana shu kameralar. Max tabriklar, Max tabriklar, Otash tabriklar, Aki tabriklar. Men tabrikladim. Bu like bosing. Yana orqada fon o'chishini turamiz. Bunday emas, buni birinchi marta ko'ryapman. Bunda tugadi. Ya, ertaroq kelaman men, anavi ishlarga kelaman. O. O'yin berasin deb. Ko'zi ekan bitta tomon qarang. Aka bo'ldi. Orqada. O'chishini turamiz. To'g'rilaganmi? Asl yo'q ichkarida. Sen nima? Ana. Bu baxtli onlar. Tabriklayman, azim baxtli. O'tkir sen nima? Qirotova. Qirotovaga salom. Подписчикlar. Yana shu Jigrilar, Eshikda jap. Ha, jigri de. Nimaligini. Jigar degan. Ha, shu jigir ekan. Ha. Abla kim kela olasan? Kelyapti. Kelyapti. Qiyin bo'ldizmi? Erim yo'q deb choldim orqasidan. Biz ertaroq birinchi ota-onalar fotosessiya keyin. Ya bu boshqacha bo'ladi. Qizim indamay Shunday bittasi bo'lsam qanday bo'ladi? Ishlab Boshdan oyoqqa deyman. O, mana shuni ishlab tur. O. O. Onaki. Ha, Onaki. Reklama. Uni akasi kuzatmoqchi shunday indamay. Tracking channel deyapti. Nimaga? Nima bo'ldi? Jelaman. Hech narsaga tegmadim. Jelaman. Bo'lmaydi. Sen tentakmisan? Ukajon, bu qanday pamyat to'la? Fleshga bor-ku. Ha, ekraniga bitta qarab boring, hammasi ajoyibmi, joyida ketyapmi? Tracking channel dedi. Eshitma deganimizmi? Tracking channel. Tracking aka. Bittadan bo'ldi. Ikkita video, ikkita rasm. Kim bizlar nigohimizga tushsa, shular videoga olyapmiz. Siz ham Azim jigarimizni bir tabriklamaysizmi? Daftarga yozib qo'ygansizmi? Qa? Ladna Azim uka tabriklayman. To'ylar muborak bo'lsin. Kelin bilan qo'sha qaraysan. Men ota-onangni xizmatini qilib, duolarni olib yuraverasan-da. Boshqa nima ham deyman, bunaqa chiroyli tilaklar bildira olmayman, faqat real gaplar aytaman. Mana yaxshi tilaklar senga. Ha, yuqorida necha kishi tilak bildirgan bo'lsa, hammasiga qo'shilaman. 100%. Shunday yashang bola. Malades. Qarsak chaladimki, lekin Men o'zim qarsak qo'yib yuboraman. Sen aka bachkanlashmayapsizmi? Yaxshi bola. Bachkanlashmayapsizmi? Menga qizig'i yo'q, O, mana. Kunning ikkinchi qahramoni Azizbek. Oilaviy olaylik ustidan bolajonda rosa. Bor, kir, bor. Oilaviy olaylik. Keling og'a, sizni chaqiryapti. Kiringlar. Oilaviy tushib chiqarsan. Tan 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 tan. Zerikmayapsan? Siz hozir yordam beryapsiz-da? Ha, men hozir svet bo'yicha yordam beryapman endi. Hop. Azim aka o'rniga. Elektrik. Shunday, ha. Aziz, bir nima gapirgan. Aka men deb bo'ldi. Ha, deb bo'ldingmi? Ishonasizmi? Даже Jalol, mana Jalol bor, Gizbar aka. Ha. Ana shu ham uyaldi kamerani. Rostdan. Ha. Endi u bolalar uyalsa kerak. Endi to'satdan bo'lib qolayotgan. Ha, bu yoqqa. Assalomu alaykum aka. Keng. Tilaklar ayting. Keng. Mayli. Yo'q, shu bola. Ha, uyalayotganlar ko'p ekan. Ha, sразу kamerani chiqarganga, Minoma bilan boshlanyaptimi? Ha. Lazim, nasib kulib ketdi. Nima deysiz? Ne bu bizga? Bo'rini qorni to'ygandan keyin gapirgisi kelmaydi ekan. Ye ana, lekin. O'zi bo'rida. Maksim asta qochyapti sog'lig'imdan. O'chirmoqchimisiz? Yo'q, men o'zi bo'ldi. O'chirmaysizmi? O'chirdi. O'chirmaysizmi? O'chirmayman. Yaxshi emas lekin. Nima ko'ryapsiz? Men berdim olasiz, lekin men berib tushadi. Ya, bu men qara, men qara. Shunday tur, bunday tur, men qara. Polni yaqin olaman, qara bu. Sen o'ylagan narsa, xunuk narsa chiqmaydi bu. Men akini qara, endi akini yuzini qara. Aka u tabiiy. Kattalar kichkina. Kichkinalar kattasi. Ikkita. O'zi Azimga mana shuni kuyov jo'ra qilishimiz kerak. Vrachga ham mashina o'tirg'izib qo'yamiz, cho'ppa kiygizib. Azbekka-da. Azbekka. Ikkita Az bular как раз. Bo'la, bo'la. Kelishdik. Boshqa kim kelgan? Kelgan. Tashqaridan. Ha, kutib turibdi. Ey, mana Karim. O, Karim ke. Karim. Ha, eshikda ham kirmasang. Akamlar bordi. Darsga ham keldimi? Keyin hamma chiqadi. Darsga yo'q. Yo'qmi? Kelsa bo'lmaymi darsga ham? Darsga kecha kelaman, kelmayman, o'zimga o'zi kechirmayapti. Sog'lar yaxshimi? Zo'r rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ukajonim. Zo'rmisan, charchamaysan. Qanday? Uyquga to'ydingmi? Yo'q, qo'yganmi? Seriously? Tez shogird. Jigar. Kecha afsona ko'rdim. Uyalmaysan a sen jigar kameradan? Yo'q, nimaga? Tortma. Jichi tortma. Sen kallaga Hozir uydagilarni tushir. Namushda aka. Nima qilding hozir? Patinkani ichkari tiqyapsan. Yo'q, rasm tushyapti ekan. Oshmishdilarmi? Sen yemangmi hali? Ha? Qachon keldi? Ayt. Anaga uyalmaysan-ku, Xurshidga. Xurshid keldi. Fedani ukasi. Feda kim edi? Xurshid aka. Kelganmi Xurshid? Xurshid kelgan. Ha. Sheda. Ha, yaxshi. Kim? Xurshid desang, Xo'rayev deb. Kim? Karim aka bilan bitta videoga bo'ldi. Assalomu alaykum. Matboy. Mana xizmat doira bo'lib ketdi, ko'z tegmasin. Kim? Azim akangni tabriklamaysan? Baxtli bo'lsin yoshlar. Birga nasib qilsin, qo'sha qarabsin. Hamdusha chin yurakdan. Kelasi 5 kunga kelish nasib qilsin. Aks, zaten yo'q. Ovoz yaxshi eshitiladimi keyin? Yo'qda, mikrofon qani? Mikrofon kichkina. Ya bu ana kichkina xona-ku, chotki. Tashqarilarda deyapman. Azmi chakirdi. Azmi chakirdi. Men ham ko'rdik. Qo'limdan tushib ketmasin deb, qo'limdan tushib ketmasin deb bo'yinlarimga osib. Azizbek, Azizbek, hissiyotlar qanday Azizbek? Zo'r. Zo'rdi. Bolasi, ana. Hoppa. Ana. Ana shunday. Hayvonlardan. O. Ha, nima bo'lyapti? Qolib ketdi bu yerda, jo'ra. Hay, hech nima qilmay. Bachalar zeriktirmadi. Cho'tam, jigrilar. Bizlar qancha necha kishi hech kim yo'q ekan, jo'ra. Normal. Sen uchun ular hech kim, lekin men uchun oila a'zolarim. A, hech kim yo'q-ku. Tentakmisan, ko'zing ko'rmaydi, mana. 8 kishi o'tiribdi. U qani? Ha, bu yoqda ekan, bu yoqda ekan, jo'ra. Men mana buni ko'ribman-da, yo'q debman-da. Uzr afsus. Bu 8 ta men uchun bilasizmi, bu 8. Mana shu yerda odamlar sanab chiq, nechta odam? Bilmayman. Mana shu chiqmaydi. Da. Mana shuncha chiqmaydi. Ya chiqayotgan. Shuncha odam meni orqamdan xalq kuzatyapti. Bugun endi o'chmaydi bu. Men o'chsam o'chaman, lekin bu o'chmaydi. Hali boshlamaganman. Azimni nima uchun tabriklamang sen? Tabriklayman Azim, yuzlarga kiringlar, baxtli bo'linglar, qo'sha qarib, o'zlaringdan ko'payinglar. Nima deymiz? Ha, aytgancha bu bola ham biznesmen. Bilasizmi? Bizneswoman demang. Mana, uni siri nimada? Bitta mana shu ishlab turgan meni ham bitta talantim rasmga tushirib olsam, pardani orqasi как раз turibman. Shu turishingdami? Shu turishni. Xuddi men ham senga gapiryapman-ku. Ha, talanting ishla. Suhrob fotograf deydi buni. Ha, qarangizlar. Endi bitta kulib turgan paytimda ham tushiraman. Tirjaysiz. Ha. Endi qaragan paytimchi, qaramayman. Qarab tushirmayman. Ha? Oppa, mana zo'r chiqdi. Ikkovi ham. Jigar, bu falshiy tushirma ekan. Endi men chestni ayt. Mana bu bizni jigarlar rasm shu xizmatga chaqiraman desa, men nomimdan qancha qilib berasan? $200. 250. Rostdan 250 ha? Polni ichiga nimalar kiradi? Hech narsa kirmaydi. Albom polni xizmat. 200. Lekin bu bolani Instagram profiliga kirsangiz, anchagina ishlari chiroyli. To'g'rimi jigar? Dam podxod 20 2025. 6. Eh, bila, biz 2026 ga keldik. Shu yergacha yashadim. Jigrilar, nima bular? Malak, qandaysizlar? Ismiralda opa, salom. Sunnat to'y bo'lyaptimi? Da, ikkinchisi sunnat to'y bo'lyapti, jigrilar. Azizbek ukamizda. Ko'rdi aytgancha. Qachon? Mana shu yerda bor. Ha, eshitdi-da, ha? Jigrilar, zerikmayapsizlarmi? Azizbek? Ukam? Kim просто? Ha, gaplashib tur yoki meni videoga olib tur. Sizni videoga olib turay. Kamera o'rta. To'xta. Qaysi bir kameraga qarang? Любойga qarang. Bunga qarang, bu yerda odam ko'p xos. O, bilasan sen o'zing. Eh, mani Sardor aka, kuyov bolaning akasi. Instagramda 10 mingdan ziyod podpischigi bor-da. Nima kerak shu senga? Havas qilaman, men ham shunaqa 10 ming podpischigim bo'lishini havas qilaman. Sen mendan osh. Mana shu qo'llaringni jura qo'yib qo'yib ishlab qo'yib. Mendan osh sen, do'stim, mendan osh. Juralarni 10 ming. Kecha nima dedim? Jura tabriklayman. Kecha Senegal o'tadi dedimmi? Senegal deganchada. Men bilmasam gapirayotgan. Azim jigarimni bir tabriklab qo'ymaysan, bir ikki so'z. Nima deymiz endi? Ukam baxtli bo'lsin, har doim shu uyda to'y bo'lsin. Shu bo'linglar. Har doim yaxshi kunlarda yonida bo'linglar. Nima deymiz? Tabriklaymiz, baxtli bo'lsin. Abdusha aka. Sunnat bolacha ham katta polvon bo'lsin. Azizbek emasmi ismi? Azizbek. Biz nevara bo'lib endi. Shunday kuni shunday qo'shdim, o'tibdi. Futbolni Bu yoqda stream ketyapti, bu yoqda video. Jigarlar, men bugun tongni videoda. Ha, video. Esdalik bugun, tarixiy. 3ta golni bo'lmadi, ha. Bitta Real Sociedad. Ha, video ko'rib. Kesamiz. Video ko'rib. Do'stlar, shunga omad. Video Hakimga qarab, stiker bo'lsa, ana shu stiker qo'yapti-da. Bu yerda nima haqida gurung ketyapti? Futbol. Kecha Senegal o'tadi dedim-da akamga. Marokash deb aytdim. Men ham aytdim Senegal deb. Ya, Azim aka ham Marokash o'tadi deb aytdi. Senegal kuchli edi. Ha, 100% bu. Promo emas, stream aka bu. Bu yoqda stream, bu yoqda Baqda, mana 20 yildan beri vartalga turganman. Endi hujumga o'tadi. O, Max ochilishni boshlayapti. Bundan keyin endi hujumda o'ynaydi Azim. Eslangga chiqarmaydi. Faqat solish kerak-ku, to'g'ri? Ana eng yaqin o'rtoqlardan biri. Gena. Eng yaqin o'rtoqlardan biri. Gena sen tabriklandingmi, jo'ra yo'qmi? Tabriklang. Ha, yana bitta повтор shu eshitmay qoldik-ku. Eslolmayapmiz. Deganda tayyorlaydi. Baxtli bo'l. Kelin bilan qo'sha qari. Ha, rostdan ham ey. Azam Rahmat jigar. Azim aka, aktyor telefon. Aktyor telefon qiladi. Как ko'rishamiz aytmoqchi. Qanday? Rasm tushirgan hali. Video endi tugadi. Rasmni endi boshlaydi. Yarim soat hali chiqmaydi. Aytib qo'yishini. Hozir vaqt aka, soat 11da o'tdi. 11da ish boshlandi aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar hammalaring? Assalomu alaykum. Kim? Assalomu alaykum. Akangni tabriklamaysan? Tabriklaymiz aka. Baxtli bo'ling. Besh to'ylarni xizmat qilaylik nasib qilsa. Hadi shu bugun g'ayra. Taylatdan keldim. Shundoq esimga chiqib ketgan. Yo'q, bola, sizni deyman. Bittasini o'shini eshityapti. Endi biz o'zim Bu streamdagilar sizlarga edi. Jigrilar, mana bizlar jigrilar ham bu yerda kuzatyapti. Bu yoqda stream ketyapti, bu yoqda video ketyapti. Mana Oysha xonim Murodova bizlarning eng bir qo'llab-quvvatlayotgan jigrilarimizdan bittasi. Aka, patentlang shuni. Shu so'zni. Aka. Shunqor akaga muncha qo'ng'iroq bo'lmaydi. Yo'q, jigri degan so'zni patentlang. Ha? Jigri degan. Emin o'zingkini o'zing top. Ha, shu 500 tadan oshib olaylik, asosda ko'paytiramiz. Unda men aytasiz-da. Maslahat berdim. Shu jigar so'zidan keyin o'zi qor yog'yapti ichkarida. Ha, ichkarida nima bo'lyapti? Kuzatamizmi, jigarlar? Ana. Jigarim bilan jigarim. Bo'ldi. Davay, bo'ldi, chiqinglar bolam. Chiqinglar, bo'ldi. Vaqt ketdi. Xolajon, siz Azim kimni bilasiz? Azimni momasi bilaman. Tabriklab qo'ymaysizmi? Vaqt ketdi-da, tabriklayman. 2 yosh baxtli bo'lsin. Qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Rahmat. Nasib bo'lsa bu yillarga mana nikoh to'yini qilyapmizmi? Bu yillarga beshik to'ylariga mana shunday yugurib xizmatda bo'laylik. Sog' bo'ling. Rahmat, xolajon. Bitta kino olmayapsiz-da ko'ringan. Tabriklab meni bo'yim. Meni bo'yim. Ha, birinchi mafiya kira. Bitta kirib tabriklaysiz. Bunda pul berish shart emas-ku, to'g'rimi? Boyka, boyka. To'xta, boshqatdan kelasan. Boshqatdan? Ha. Boyka, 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 boyka. Tayyormi, kuyov jo'ralar arqa tarafda, parda orqasida. Tayyormi, ketdik. Davay, kir. Kiraveraymi? Ha. Jigarim. Ardishi. Oğlum men chiqib ketaymi yo turaveraymi? Turur. Davay. Yana chaqir jo'ralar. Aytdim. Man bomjara keldi. Ko'rishdi, asta chekkaga sebasgan. Surilizar. Davay. Azim aka, короче, pozitsiyasi o'zgardi-da, to'g'rimi? Hujumga o'tdi-da. Bugundan boshlab hujumchi Azim aka. Izzat aka o'rniga-da, to'g'rimi? Ha. Ulla. Kela. Azim Izzat aka, assalomu alaykum. Qanday aka? So'g'ri o'xshadimi? Aytdingmi? Hozir ke. Ha, bola aytib ber. Bola aytib ber. Hozir bola aytib. Bo'ldi. Alamdan endi videoga olgan. Alo. Tashqarida davom ettiramiz. Hozir salyutda o'tamiz. Assalomu alaykum Temur aka, zo'rmisiz? Kechqurun. Kechga. Nechtalik? Alo. Yettitalik. To'yxonadami shu? Alo. Ha, do'stim. Ichida. Ichida? Bomjara bilan gapir. Da o'rtada turinglar hamma. Alo. Давай. Aka, 3 ga 4 rasm tushirib. O'rtadan tushaylik. Rasmcha, Общий bitta rasmcha. O'rtada tur rasm. Aka sen yaqinroq tur. Men Tur, mayli. Sal qiyshayingizlar, sal qorin ichkari tortingizlar. Zo'ri bormi? Menga jang bering deganday bo'libdi. Zo'rtepada. Joy bo'lsa bo'shatinglar. Hamma ajratib Zo'rtepada. Kel Sherbek. Ke, men siqasiz. Ke, bunday yonbosh bu. Bunday turing, yonbosh. Bunday. Eski jumaliklar marhamat. Shu yerda ham joy bor, orqaga o'tib ketdi. Bunday yonbosh. Keyin aka, bo'y. Nima deysiz? Azim aka keyin. Azim aka elektrik keldi. Suxiga qaranglar, suxiga. Omatim bormi? Bormi yana? Pasay. Ha, kelyapti. Kiring, o'rtaga. O'tirmang. Azim aka elektrik. Azim aka tankacha. Azim aka biz tanka. Azim aka. Qachon kelding bilan? O'tir. Sen ular O'zimga ketamiz. Feruz, jigar yaxshimisan? Charchaysan? Gapir bir nima de. Omad tumoring. Hozir jigar, hozir bir minut. Hozir. Ko'p ekanmiz-ku biz. Давай. Javob quyosh chiqdimi? Boshlandi, ishga Yotib. Shunda yotib. Ishga borishimiz kerak. Давай. Klientlar kutyapti. Sari kel. Uylanyapsan. Давай! Gir. Sardor o'tir. Boyka! Farqi nima? Rasm tushgandan keyin aytishadi, aka. Bundesliga. Pastga. Tabi ko'ryapsan? Yerdan ko'rinmaysan. Ibrohim, sen ham pastga. Kichkina yursa, Ana shunda. Kepkaki. 1 2 qaramiz. Tirjayib turamiz hamma. 1 2. Ina bunday chiroyli soxta kulasizlar. Hozir. Haygina. Bunda kulmagansiz. Tushirsak tushiray. Tushirmayman. 1 2. Zo'r. Tezroq kelinga boray. Qayoqqa boramiz tog'a? Kelinga boray xonishga. Usta Production. O'chirdingmi? Usta Production. Qirg'oq Production. Ham kalla, ham video. Zo'rsin. Telefon olib. Kirilmadi. Ishga kirgizmami? Kirgizma bo'ladi. Araq? Qardash. Charchaysan? Ishlamaysan? Qanday bo'ladi? Zo'r. Videoga birinchi so'zing nima bo'ldi? Jo'ram baxtli bo'lsin. Addish. Pora taklif qilib o'ylamadi. Bir yildan keyin egiz bo'lsa, shashib qolsin. Omad tumorim meni. Omad tumor. Bitta Azim uchun bir ikki so'z. Shu fursatdan foydalanib xalqimga, prezidentimga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Ya tabriklar. Endi nima ham deyman, shu kunlarda endi ishlar bo'yicha, bu ikkitadami? Ha. Yomon, syomka. Gapga yo'q-da. Bu bolaning ikkita bolaning otasi. Bitta. Bittasi bizdagi men. Dokumental. Bu jigar endi seriyozga borib qol. Azimni tabriklab bir ikki so'z. Tamom, endi kelin ko'rsa ertaga javob beradi. Chiqammi aka? Bilmasam endi bir fotosessiyaga qo'ydimi? Ha, kuyovda o'zi qochib ketdi. Yana men sen tabriklamaysanmi? O'zbekiston televideniyasida yana bugun men bu bilan yuraman men. Juda bir pozitivniy ekan. Jigar. Qara, yetti xil tilda gapiraman. Az keldi. Tilni lekin gapirishni bilmaydi. Aka, ozgina karischada. Jigarimni tabriklab qo'ying. Qo'y, keyin gapiraman. Пожалуйста. Нет. Что, стесняетесь? Нет, сейчас нет, потом. Hech kim yo'q-ku baribir. Nima? To'ngsinga keyin gapim bor o'zim. Yolmang aka. Bitta xonaga kir, ana xonada ham bo'lyapti. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Otash bitta jo'rangga tabrik so'z aytmaysanmi? Aytdi, aytdi. Aytdingmi? Aka, soat qachon? Hozirmi? Yo'q, kechki. Hozir vaqtim kech qilgan muhtarammachi, bang'illatib bermang. Kimdirda dorisi tushib qoldi. Ey, kimni dorisi tushib qolgan? Привет, друзья! У нас сегодня из Джигли один человек, свадьба. Мой близкий друг Азимджон. Я показал же вам. Пакет. Длинный, рыжеволосый Азим. Этого человека Марат, Джигли. Rahmat, Maratjon, rahmat, от души. Вот профессиональный этот брат. Birinchi Azim. Снег идет, снег. Pora berdingizmi ham? Assalomu alaykum. Kelibdi ekan. Suvga qoni suvga. Ha, kelibdi kerak ekan. Mayli, mayli, hozir. Hozir olib beraylik. Olib beraylik. Bir joylashsin bular. Kamerang noch olyaptimi, kun olyaptimi? Черно-белый jo'ra. Черно-белый mi? Faqat черно-белый olma. Главное, YouTube'ga ketyapsan bratan. Jo'raga qo'yma, hay, bu nima? Qarg'alarman, nima deb. Ha. Biz ujizga olsa, biz tentak qoldik. YouTube'da звезда bo'lamiz shunda. O'zi qancha просмотр ing bor o'zi? Arziga 10 ta. Kam ekanda. 10 ta emas, 15 ta. Bijir qo'yib ber. Bilishga ham отдельно kadr bor. Yukni to'g'ri qilamiz. Ayting bu. Unaqa men. Unaqa men bo'lyapti. Unaqa men. Omonlik, sog'lik, mana shunday chiroyli kunlarda mana nevaramiz, jiyanchamiz ullari yaxshi ko'rishib, bir-biri bilan ahvol qilishib, mana bunday to'ylarni bilan quribdi. Qorlar chiroyli bo'lib turibdi, manzaralar chiroyli, hamma shuni yaqinlari sog' bo'lsin, tinch bo'lsin, qo'sha qarib, baxtli oilada bo'lsin. Men chiroyli bir namunali oilalardan bo'lsin. Hammamiz sizlar ham faxrlanib yuringlar, bizlar ham faxrlanib yuringlar. Aytganingiz kelsin. Omad, muvaffaqiyat, kechqurungi bo'ladigan vechirlarni ham yaxshi o'tkazib, sog' salomat bo'laylik. Ko'rinishni quloq. Ha, qara, yaqin qara. Sen orqa fonlashni qilasan. Nima aytaman? Kuyov, orqaroq bo'ling, kuyov. Yo, siz turaverasiz. Kuyov kelaveradi, ochaverasiz. Kuyov orqaroq ozgina. Mo'minman. Ha, yoqqa ketmasin endi. Mayli, mayli. Qolmay, qolmay qara. Yo, yana orqaroq ozgina. Yanami? Ha. 1 2 3 4 kuyov ochavering. Tog'a nechta uch kishi bo'lamiz? Bo'lasiz. Ha, bir Tit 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 tit. Ammo ketdimi? Ha? Tushunganmi? Kimdir kim dedi? Biroq qo'lim muzlab qoldi, bir men ishlab turdim. Biz mana ketyapmiz sostavcha bilan. Nima asabiy hamma. Siq ekanmi, ha, ming etgan bilan. Gellik bilan unga chiqsa bo'ladimi? Kim? Mashina ruxsat kerak. Ha, mana yuryapti aka. 2 min, 1 min sabr qiling, 1 minut. Haydamayapti-ku. Haydaydi-ku hozir baribir. Shu sirini yoqadi hamma. Nervinni, asab bo'lmasin. Asab. Nega? Sen ham endi telefon chiqib o'tirmadi. Qo'shib qo'yma-chi. Ukajonim. Yo'q, men 361 sal netomi deyapman-da. Shundayman deyman-da. Yerlan haydar, Aziz bersin. Aziz? Yo'q. Mana buni qarang. Ana shu Moskva orqasidan hayda. Namozim. Birdan kuyovda uyga boruvdi, kelinda uyga. Ha, razborchiklar. Ha, inshaalloh. Ye. Ha, mashin bormi? Yo'q-da shu. Ey, lan, Mersa boring. Ye. Ketyapmiz. Mana Feruzani ko'zigina. Nomer qo'ydimi? Aytsa bo'lmaymi shularga olib ketdi. Naql qilma. Aka, asta haydang, otam kiradi, deydi, bu yerda buksa o'tqazadi. Taraf Samarqandda. Ha, endi Jumada yuradi. Tekshiraman-da, tekshiraman. Hech kim yo'q. Ne tekshir. Nima deyapti jigarlar? Sen o'qimayapsan? Jigrillarmi? Jigrillar. Chiqmon kamera o'zishini oladimi, jo'ra? Aytdi-ku, o'zishini aytganman deb. Черно-белый. Yo'q, qara. Yo'q. Ha, az bratishkan. Elaka jo'k aka. Yo'q, yo'q, emas. Assalomu alaykum. Samarqandlik biza. Mana ko'ryapti-da. Asta Aziz, aka. 50 yuryapmiz, aka. 50. 100 haydama 100 ga kir deydimi? Nima deydi? 100 da yurma 100 ga kir deydimi? Короче, bizlar ketyapmiz-da, kelinni uyiga. Kortejni orqasidan ketmadik-da. Oldin Za ko'chaga elib ketasan. Ya farqi yo'q. Qayoqqa ko'chaga bizlar? Ha? Shu boryaptimi? Nima janjal? Nima janjal? Nima janjal? Tog'achi. Jahon. Ha. Buraya Otabek jo'ram bo'ladi. Adajoning sinfdoshlari. Adajoning. Meni ham. Blokka qanaqa yozayotganlar. Mana, qarang, yoshlar parkda yuribdi, mana ikkita qiz chiqib kelyapti. Ha, nima ekan debsiz? Qarab turing, aka chiqib keladi. Nikta yozayotganlar blokka tiqur jo'ra. Bilasan qanday blokka tiqishni? Просто ular chiqib keladi. Nimadir yozgan ekan, qarab o'tirsiz. Hoppa, hoppa, na deb yozibdi. Bu futbollik uyida. Karim, bunday akkuratni ishladagini bizlar orqada ketayotganimiz videoga. Qanday ular? Shuni ishlashmi, knopkalarni bosma. Bizlar kelinni uyiga ketyapmiz, jigrilar. Jigrilar, ana. Jigrilar. Jigri. Aziz rulda. Remen taqmagan ekan, nimaga bilmayman. Har safar nimaganday ko'rinmayapti yon atrofi? Shunaqa qilgan ekan, черно-белый qilibdi. Черно-белый, белый, черный. Mahkam. Sovuqda tim bo'ldi mahkam. Mahkammi desam mahkam. Mahkamaga bir xonada ishlayapti. Sog' haqqan turasiz. O'zim bir xonaga, mahkamaga bir xonada ishlayapti. Yana ishlayapman. Nima hozir ishlayapti? Oyoqqa ber aka pechkangni, iltimos. Shu peshonaga qo'yasiz. Hech bilmayman nimani qasdini. Peshonaga emas, unaga. Peshonaga kiymayapmisiz? Unaga oynaga beramiz. Shu oynadan tepaga urilib kelib peshonaga keladi-da, Karim. Sizlarga shunday bo'lsa kerak. Qara. Ha, bu yoqda nima qilyapti Kamol aka mashina? Kamol aka ishda berdi. Har kun shu yerda turadi. Ishdada. Ishxona qayerda? Prokuraturada. Ha, pastda ele. U menimcha Kamol aka mashina emas u. Shu. Yo'q, u emas. Men bilaman, sizmi aka? Nechi nomeri? HMB. 919 a? Bir kun bittasi mashina haydab bergan ekan. Ha, yana bitta bor. Ha, yana bitta bor, to'g'ri aytyapsiz. Fahmiga bormayman harfini. Bosdim-da signalchani. Pap qilaman, o'yim. Xodimmi kim? Aka ko'taryapti. Voy. Qayerga ketyapsizlar? O'z ko'chami? Ha? 28 oldiga. Marvelda mana shu yerdan az. Shu yerda. Qaysi? U tarafdami? Asli kim o'sha lekin u Marvelda oldida turibdi mashina. Ketdik. Ishlab turibmi? Sigareta qo'ying. Ha? Kelyapmi? Kutyapti, xo'p, aka. Sabircha. Seni olib kim bor, ha? Aka. Ana sen ahli bo'linga taqib bor. Ne o'zingiz? So'ginma-da. So'ginma. Aka, men kelinlik, lekin men mana buni ko'rmaganim uchun Menimcha qanday olyapti bilmayman. Okey. Egasi kelyapti. Shunaqa negativlar, shunaqa ko'p negativlar. Ha? To'yxonada. Hamma короче. Mana toshni Mana buni to'g'rilab bering ey. Mana olyapti-ku, mana ketyapti. Biz ko'rmayapmiz masalan. Havosa bo'lgan. Ha, tashqariga. Ishsha boshi ketdi. Ishshani kim ana qo'li? Kelgan balo shunga ursin. Ishshani sindirsin. Давай, давай. Fes. Zarda fes. Like, like, подписка. Jasur kelmayman deydi-ku. Kengizlar, o'tingizlar. Olaman jo'ra qo'yingda. Akam ham kelsin. Ye, boshdi-ku. Izlarku. Ha? Esdalikka jo'ra bu esdalikka. O'zing keyinroq ko'rasan YouTube'da. Maqsad YouTube'ga chiqib berdim. Assalomu alaykum. Shohjahon. Типичный узбекский to'y. Aka, o'zingiz tutyapti? Mayli, o'tinglar, bo'pti. Aka, yaxshi. Boshliqlar. Menimcha boshliq. Assalomu alaykum. Ha, jempir deysiz. Boshliqlar. O'tingizlar. O'tingizlar. Az. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimi? Charchamasdan. Aka, o'tingizlar. Bo'ldi, o'tamiz. O'tavering. Ha, bo'ldi. Yo'lda qandaydir chiqib qoldik. Adashib kelib qoldik deyman-da. Yaxshi lekin. Biz to'yga chaqirilmaganmiz, aslida uyga ketamiz. Agar. Agar. O'zingiz charchama, sog' bo'l. Jasur. Bugun bizlar to'yda, maniki bugun Azim akamning to'yi. Maniki bugun mazza. Bugun mazza, yebuchar, tizza bo'yi. Yaxshi. Ummam, davay, bor. Kuyov tabriklar. Azim aka. Tabriklayman, battar bu. Va. Ketdik. Ana endi kelin tarafga ketyapmiz. Senga beraymi? Ichkari kirganda aytasan. To'rtinchi bo'yinga. 10 soat olar hali. Zaryadından oqsab qolmasa. Tamam. Osh yuvangizlar, qonlar to'g'ri. Opa, yavaş. Kırıktan bir yerden. Ruslan paket oldi. Ha, Azim. Ro'molcham beraman, ro'molcham. Hamkasblar. Kelin tarafmi? Bizlar og'ayni. Og'ayni. Kelinni og'aynisi-da, shundaymi? Tikka turib sabo yoramiz. Aka tursa men o'tiraman. Aka. Ikki qoshiq yema ketim. Ha, ikki qoshiq yema. Kameraga xotirasi ko'rsanglar, soldan chiqib keladi. Jura 17. Aka bittadan ikkita choy berasan, choy. Choy berasizmi, choy? Ya'ni novichoklarga. O'tiringlar bolalar, o'tiringlar. Ha, o'tiraveramiz. Yerga o'tirasanmi? Tayapti, tayapti. Sovqotib qoldi. Choy bo'lsin bo'ldi. Aroq kerak emas deyapti. Mayli, bitta choylik bo'lsin. Hechkinga yarasha birdan choylikni to'ldiringizlar akalar. To'g'rimi aka? Choy bormi? Shirinmi? Choy bor ekan, choy. Choy ichasizmi? Choy, choy. Ha, bo'ldi. Choy menga ber ekansiz. Choylikni bo'shatamiz, aylantirib chiqaramiz. Choylikni ichi bo'shatamiz. Qorni qo'l bilan qaytsin, qo'l bilan. Bu joyda o'tirib. Marhamat, marhamat. Sog' sho'ya. O'tir. Hamma joylashdimi? Karim, o'tiringlar shu yerga. Amin, amin. Bo'laveradi. Olyapti. Kimni? Sizlarni javob ko'ringlar. Qanday? Yangi salom. Adishir. Adishir. Choy, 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 choy. Unga issiqda aylansak ham mayli. Terlab o'tiraversan. Choy demasdan. Ha, aytdik, aytdik, aytdik. Osh kelyapti. Choy kelyapti, choy kelyapti. Yangang sousda ketyapti. Choy ichasizmi? Jalol qayerda Jalol? Shu yerdami? Ritser, qani Ritser? Bu yoqda yo'q-ku. Ritser. Sherbek, Ritser qani Ritser? Videochi kim ekan? Videochiga ham aylanib ketdim. Hozir главный kadr. Mana og'aynasini. Ha, keyin. Ha, gulli bilan, gulli ham. Keyin. To'yingiz sizlarmi? Videochi ham, videochi bo'lasiz ham jo'ra bo'lasiz. Hali bor-ku. Ye, Jalol, bu nima edi bu Jalol? Ibrohim joylanmashdi. Choy keldimi? Jalol choy keldimi jo'ra? Keldi, choy bo'lsa agar keldi. Maniki. Nechta piyola? Mana bu yerda bor-ku piyola. Mana. Atalla bor-ku. Piyola video yo'q. Olsing deb turib. Nima javob deb beraman. Nima javob? Bo'ldi, bo'ladi. Nechta bo'ldi? Bitta. Ayn qo'l qolmasin. 3ta. 4. Xorazmdansiz, avval? Aka, bu ideya bor-da. Ana Mario 3-chi etajiga chiqing. Aha. Keyin ana shu tepadan biz olasiz videoga. Qarang. Bu kadr chiqar lekin bor-ku. Aka, qanot chiqaring demadi. Bye bye bye. Uchasizmi? Uchasizmi aka? Kosmosga boramiz ha? Nima deyapti bu bola? Kosmosga uchamiz. O. O'ting. Qo'lingga qolib qolgan, ha? Qo'limizda mana barmoq ishlamayapti. Video chiqmayotganmi yo Shokir akalar video chiqmayotganmi? Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Kengara. Yana yaqinroq o'tiring. Issiq Pingvingchalarda, ya. Boshlaysan, ha? Ey, men odam emasman men. Odam emassan deyapti-da. Bitta choy solar Rustamga. Bitta choy beringlar, ey. Yo'q, qo'ygandan choy yoqlab qolyapti. Jo'ra kelishingni ham osh yoqlab keladi, o'ylanma shunda. Issiq osh yeyman dema. Kelgandan tiqib chaynab. Gurung qilmay, ha? Svet keldi. Va. Issiq. Mana shu choy qolib beradi. Bitta choy beringlar. Akajonlar. O'tirdi. O'tirsin. Qo'shma, biz bilan o'tirmaysan. O'tir. Nima bilan o'tir? Olib chiqsin yerda. Ham nima kirib bilan chiqib yasaydi. Hamma so'z agrab berdi. Shunday. O'tirdingmi? O'tir. Ayt, Beshalashov emas ekanda. Otadan ham vaqt o'tadi. Ha. Ayt, Beshalashov emas. Mayli. Qaynagan chaqirsa agar cho'p qo'yasan. To'xtatib so'rash. Arava pinglashiblarga. Solganda topgan moling qilmas himoya. Bosh yarim solganda topgan moling qilmas himoya. Yoningda qo'ya. Bo'lsak bir kun do'stingga bo'lsak moviga emas omiga sherik har yo'liga boriga sherik umr bo'yi sen bilan turing bir chin do'sting bo'lsak umr bo'yi sen bilan tirik bir chin do'sting bo'lsa kifoya bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Qayerda nima bilan kelasan? Jigar. Hech turmagan shundasni Sen şeyler ne? Xiyonatim yurguchi Ana javob. Bosh. Evet, bosh. Kattalar. Rahmat. Sen do'sting bo'lsa kifoya. Biza Islom ikkovimiz yubordik. Prisos qo'shdi. Javob. O'zang отдельно o'shaydiklar. Отдельно o'shaydiklar. Rafiq. Zulmat xonalarni yoritmoq uchun mash'al bo'lolmasak bir sham yaxshimisan, charchaysan. Shoshilma. Yeri yo'q dardiga malham bo'laylik. 10 soat ketadi. 10 soat. Men 3 taga qolganman. 18% endi tiqib qo'yasan baribir. Qanaqa qilib ketadi? Aytib. Dunyoga keldim, dunyo topmadim. Ziyoga qalbim ziyo topmadim. Qanaqa? Soyadagi gulning Asad Umar aka olsam boshqasi yemaydi. Go'shtkanmi? Aka bekona olish kerak. Agar bo'lmay desang jahonda gumroh, qonli qarindoshdan xabar olib yo'q. Lekin ota-onadan xabar olmaslik gunohlar ichida eng oliy gunoh. Buni birov bilsa, birov bilmaydi. Bilganlar ham hatto parvo qilmaydi. Sen ham parvo qilmay bargashtini sur. Baxt ham birda kelsa, birda kelmaydi. Ey odam bo'lib keldik, odam bo'laylik, el-yurt dardiga malham bo'laylik. Ey odam bo'lib keldik, odam bo'laylik, el-yurt dardiga malham bo'laylik. Obeddan keyin +1 ga o'tadi-yu. Davrangizdan ko'p qolmayman, vaqt daryoday oqib o'tyapti. Davrangizdan ko'p qolmayman, vaqt daryoday oqib o'tyapti. Uyga qaytay kechiring do'stlaring, uyda meni onam kutyapti. Ko'zlaridan yoshini to'kib, xavotirdan qaddini bukib, ko'zlarimga ko'zini tikib, uyda meni onam kutyapti. Aytadi. Hamma meni ustimdan kulaydi. Ha, hamma meni ustimdan kulaydi. Kim meni ustimdan kulyapti? Ha? Kim meni ustimdan? Asadmi? Yo'q, ular aytadi, konsert yaratasiz, bo'lyapti-ku. Bu jo'ra o'zimizda chunki. Erta ko'tarib ketma shu gaplarni. Ya hay, erta sen Azimni uyiga borib ko'rmaysan-ku. YouTube'ga kirasan. Birdan primo ya. Ha. Sota ertalab turib keladi. Turkiyadan odam kelgan. Turkiyadan. Aytdi, Azim to'y uchun Turkiyadan keldim dedi. Abi. Abi mana abi. Qo'shiqchani tushunmaydi. Keyin surishtirsa tegi eski juma. Mensiz sezib yolg'iz o'zini hatmaydi hatto tuzini, ostonadan uzmay ko'zini, uyda meni onam kutyapti. Og'ir olmang meni. Baza, kiraylik, to'xtab qilaman. Jo'rab bor ekan, bo'lmasin, quvonib kerak ekan. Bizda bularni telefon bo'lsa keladi. Shu olib chiqdim dani. Gapirmoqchi. Demak, kimga jo'ra? Nega solma gapir. Apasini hamma Ular shu edi. Rahmat. Boshingga g'am solgan. Topgan moling qolmas xunoyam. Boshingga g'am solganda solma. Topgan moling qolmas xunoyam. Omad ketsa yoningda g'oyam. Bir yuzing bo'lsa kifoya. Bir yuzing bo'lsa kifoya. Moling emas, oling shirin. Yo'lingda boringga shirin. Umr bo'yi sen bilan yeting. Bir yuzing bo'lsa kifoya. Umr bo'yi sen bilan yiring. Bir yuzing bo'lsa kifoya. Bir yuzing bo'lsa kifoya. Boylardan ko'ra dilmas borlardan ko'ra. Nafsi ko'p yonlardan ko'ra. Bir faqat do'st bo'lsa Rasm turing, tashlab berasiz. Rasm. Faqat video. Dunyo yillar Xiyonatdan yuruvchilar. So'qilgan bo'lma, so'qilgan. Bir do'sting bo'lsa kifoya. Nima bo'lyapti? Xiyonatdan yuruvchilar. Bir do'sting bo'lsa kifoya. Bir do'sting bo'lsa kifoya. Bir do'sting bo'lsa kifoya. Aziz, ha 9 boshlanadi. Kesin videoga olib tur. Ekranda faqat men bo'lay, tushunding-a? Ana. Faqat men bo'laydigan bo'laman shu bola. Faqat men bo'laydigan bo'laman. Man o'zingni fantaziyalaringni qo'y. Tushunayapsanmi? Yaqinlashtir, uzoqlashtir. Men o'zi boshlayapman, yaqinlashtir, uzoqlashtirishni. Olyapsan? Chegirlar mana bizlar urf-odatlarimizga qarab hozir. Ana bo'lish boshlaydi. Chimildiqqa boramiz-da. 9 sovoq boshlaydi. 9 sovoq, 9 sovoqni 10 tovoq qilamiz. Da. Urf-odatlarimiz bor. Kunimiz mana bug' chiqayotganda 8 bo'ladi. Juda sovuq. Judalar sovuq jigarlar. Jigrilar. Yo'qsa mana shunaqa to'ylar. Choponda. Azim choponda. Undan keyin chopon kiyilyapti. Choponda desang, bu yoqda Yag'i qiyshiq qilmang endi. Zo'r aka. O Ignat. Production. Bo'ldimi? Ha, Ignat qilmaysiz-ku. Bu boshqachalar video. Tog'a, siz yomon qotaman. Siz nima qota, shuni biling. To'xta, qarab. Qani qo'tog'i qildi. Jim. Izzat. Izzat hozir. Uyda trekkiga qo'yib bermaymi Husn aka? Qani? Faqat akkuratni. Deyapsan. Uncha to'g'ri. Aka birga kiraylik. Ota ichiga. To'qqizta bo'lmasa behisob. Husn aka qayerda? Husn aka nastroyka to'g'rilab yursin. Husn aka qayerda? Cho'yda beradi. Hozirdanmi? Buni qarang. Nima bo'ldi? Olib boradi, uy sistemaga qilib berish kerak. Husa aka, ha, Husa aka. Husa aka, ha, Husa aka. Husa aka, ha, Husa aka. Nima Husa? Hozir ana bu sochini emas. Bosib qoladi. Hey, tursin nima? So'xi, bu ishni ko'rsam, osh to'g'rilab, o'chir qaytadan qo'y. Bo'ldi, promo qilasan. Kirsam, Ko'rpacha qo'yiladi. Nechta bo'lamiz so'xi? Bu yerlardan ko'tarish. Siz o'rtadan hali ham yonda. Ana, normal. Oqmi bu? Bular. Bilet bu. Kerak uni. Ha, davay. İçeri kirgan. Bitingizni kelib yuradilar, bitingizni. Bo'yasini orqaga. Ag'a, bor yuzim bular. Katta Javoblar ha. Asadbek. Asad qo'rqib ketdi, Asad. Asad kerak, Asad. Hozir, o't. Men kamera kelyapti.